Assalamu alaikum. Ben Muhammed Rasulov Mahliya, Xanqa tumani, Paxtakor mahallasi fuqarosiman. Yoshim 19-da. Hozirgi kunda iqtisodiyot yo'nalishining sirtqi ta'limida ta'lim olib kelmoqdaman. Kontrakt bo'yicha mahallamiz yetakchisiga murojaat etdim. Keyin menga yetakchimiz yaxshi bir taklifni bildirdilar. Data ta'lim stantsiyasida kelajak kasblari bo'yicha bepul ta'lim olishni. Men bu taklifni qabul etdim va 3 oy davomida data ta'lim stantsiyasi jamoasi bilan birgalikda hamda ustozimiz Bekzod Yo'ldoshev bilan buxgalteriya o'quv kurslarini olib bordim. Men 3 oy davomida buxgalteriyani yaxshigina o'rganib chiqdim va hozirgi kunda o'zimni ish bilan ta'minladim va katta bir do'konda shartnoma mutaxassisi bo'lib ish yuritib kelmoqdaman. Bu fursatdan foydalanib, data ta'lim stantsiyasi jamoasini, kelajak kasblar loyihasini, yoshlar ishlar agentligini o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'zim kabi yoshlarga shuni o'zimdan kelib chiqqan holda tavsiya etgan bo'ladim. Yaratib berilgan shart-sharoitlardan unumli foydalanib qolishlarini.